12 bab. Ondan Hazreti İsa ulağa temsiller bilen sözleşki başladı. Bir kişi bir üzümzarlık berpa kılıp etrafını çıtlaptı. Müselles işleşi için üzümzarlıkka bir kölçek kazırıptı ve bir közetxanı yastıptı. Keyin üzümzarlıkını icarıga berip, özü yiroq bir yerga ketipti. Üzümlerini üzdiğen mezgil kelgende, o hosulning bir ülüşünü elip kelishga qullaridan birini ijarakaşlarning yeniga avatibdi. Lekin ijarakaşlar yelki qulni tutib elib, dumbalab, quruq qo'l qaytiribdi. Xo'jayin yana bir qulni avatibdi. Ijarakaşlar uningmi bosh ko'zini yerib, haqoratlab qaytiribdi. Keyin xo'jayin yana bir qulni avatibdi. Lekin u o'ldirilibdi. Yana bir muncha qullarini avatibdi. Ularningmi ba'zilari tayoq yeb, ba'zilari o'ldirilibdi. Xo'jayinning yanida birla odami, ya'ni uning suyimlik o'g'lini qopdi. U o'g'limni hurmat qilar deb ijorakashlarning yeniga eng oxirida uni avatibdi. Lekin ijorakashlar o'zaro bu bo'lsa xo'jayinning mirosxo'ri, kelinglar, uni o'ldirib yutayli. Üzümzarlık bizga o'ngchi qolsin deyishibdi. Shunda qilib, uni tutib o'ldirib, üzümzarlıkning sirtiga so'rab ochiq yetibdi. Bundaq ahvolda üzümzarlıkning xo'jayini bu ijarkashlarni qandoq qiladi? Jazman ularni o'ldirib, üzümzarligini boshqalarga ijaraga berdi. Sizlar Zaburdagi muni so'zlarni zodi o'qimagandinglar. Tamçılar taşlıvetken taş, kuruluşunun ul teşi bulup kaldı. Bu, Perverdigar tarafidandır. Biz üçün acayip bir iştir. Hazreti İsa'nın bu temsilini, özlerine qartib etqanlığını düşengen Yahudilarning çoğunları, onu tutkun qilmoqchi bo'ldi. Lekin, xalqdan qo'rqib, onu tashlab ketib qoldi. Shuningdan keyin, Yahudilarning çoğunları, Hazreti İsa'ni onun özünün sözleri bilen tuzak düşürüş məqsədində Parislərdən və Rindin təyinlənən Hirot Paşanın tərəfdarlarından bəzilərini onun yeniğə əvətdi. Ular kelib Hazreti İsa'ga, "Ustaz, sizning samimiy odam ekanligingizni, hech kimga yuz xotir qilmaydiganligingizni bilamiz. Chunki kishilarning sirtqi qiyofati bilan hisoblashmay, ularga Xudoning yo'lini sodiqlik bilan o'gitib keldingiz. Sizce Rim imperatori Qaysarga bosh topshirishimiz Tavrat qonunimizga xilofmi, qandoq? Zodi bosh topshiramdiq, topshirmamdiq deyishdi. Ularning soxtipazligini bilgan Hazreti İsa, "Nemishqa meni so'zim orqali ilindirmoqchi bo'lyapsizlar? Manga bir dona kumush tanga beringlar, ko'rib boqay" dedi. Pul elib kelindi. Hazreti İsa ulardan, "Bunun üstüdeki surat ve isim kimning?" deb so'radi. "Rim imperatori Qaysarning" deyishdi ular. "Undaq bo'lsa, Qaysarning haqqini Qaysarga, Xudoning haqqini Xudoga topshiringlar" dedi Hazreti İsa ularga. Ular Hazreti İsa'ning so'zlariga hayron qolishdi. O'lganlar tirilmaydi deb qaraydigan Saduqi dini iqimidagilar Hazreti İsa'nın oldiga kelib, "Ustaz, Musa payg'ambar Tavratda bir kishi o'lib ketib, ayoli tul qilib, farzand ko'migan bo'lsa, o'lguchining aka yoki inisi tul qolgan yangisini amriga elib, qerindishi uchun nasl qoldirishi lozim" deb yozgan. Burun 7 akufga o'tgan ekan. Cho'ngi o'ylinib, farzand qoldirmayla olamdan o'tibdi. Keyindiki inisi yangisini amriga elib, umu farzand ko'may olamdan o'tibdi. Keyindiki inisimi shundoq bo'libdi. Shundoq qilib 7-chisigacha uni elib chiqibdi. Lekin hech qaysisi farzand ko'may olamdan o'tibdi. Oxirida u ayolmi olamdan o'tibdi. Endi so'raydiganimiz shuki, qiyomat kuni bu ayol kimning ayoli bo'lib tiriladi? Chunki 7 qindoshning hammasi uni xotinlikqa olganda deyishdi. Hazreti İsa ularga mundaq javob berdi. "Sizlar muqaddas yozmalarni va Xudoning qudratini bilmaganliginglar uchun
Mana moşundaq xatalısizlar emasmi? Ölümdün tirilgandan keyin insonlar erishdiki pershtlarga o'xshash xotin olmaydi, erga tegmaydi. Ölümdün tirilish masalasi haqida Musa payg'ambar orqali tushirgan Tavratda o'qimadinglarmi? Ajdodlarimiz İbrahim, İshak va Yaqublar olli-burun olamdan o'tgan bo'lsa-mu, Tavratdagi tikanlikning kuyishi haqidagi bayonda Xudo ularni tirik hisoblab, "Men İbrahim, İshak va Yaqublar e'tiqod qilib kelgan Xudo bo'laman" deydi. Demak, Xudo o'liklarning emas, tiriklarning Xudosidir. Sizlar tamamen xatolashdinglar. Ularning munozirasini anglagan va Hazreti Aysoning ularga yaxshi javob berganligini ko'rgan bir Tavrat ustozi Hazreti Aysoning oldiga kelib, "Bütün əmrlərinin ichida eng muhimi qaysi?" deb so'radi. Hazreti Ayso mundaq javob berdi: "Eng muhimi shuki, anglag'in ey Isroillar, Parvardigorimiz bo'lgan Xudo birdan bir Xudodir. Parvardigoring bo'lgan Xudoni bütün qalbing, bütün jining, bütün zehning va bütün kuching bilan so'ygin. Yana bir amr bo'lsa, qo'shningni o'zingni so'ygandek so'y. Mana bulardan muhim amr yo'q." "To'g'ri aytdingiz ustoz", dedi Tavrat ustozi Hazreti Aysoga. "Xudo birdir. Uningdan boshqasi yo'qdir deganingiz durust. İnsanning Xudoni bütün qalbi, bütün aqli va bütün kuchi bilan so'yishi, ham qo'shnisini o'zini so'ygandek so'yishi Xudoga atalgan har qanday ko'dirmi qurbonlik va hadiyalardanmi muhimdir." Hazreti Ayso uning oqilona javob berganligini ko'rib, "Siz Xudoning podshohligidan yiroq emassiz", dedi. Shundan keyin uningdan hech kim savol so'rashga petina olmadi. Hazreti Ayso markaziy ibodatxona g'oylarida ta'lim berib etib, mundaq savolni o'tirg'i qo'ydi. Tavrat ustozlari qutqizuvchi Masihni podshoh Davudning avlodi deb turibsa, qandoq bo'ladi? Davud podshoh o'zi muqaddas ruhning ilhomi bilan mundaq degan-ku: "Parvardigor Xo'jayinimga aytdiki, men sening dushmanlaringni oyog'ing ostida dasatguncha mening o'ng yonimda o'ltirg'in." Qutqizuvchi Masih podshoh Davudning avlodi bo'lsa-mu, lekin podshoh Davud Masihni Xo'jayinim degan yerda Masih uningdan ulug' bo'lmamdi. U yerdagi jamoat Hazreti Aysoning so'zini zo'q bilan anglatdi. Hazreti Ayso ta'lim berib mundaq dedi: "Tavrat ustozlaridan hoşyar bo'linglar. Ular uzun to'nlarni kiyib, g'odiyib yurishga omroq keladi. Bozorlarda boshqalarning o'ziga salom berib hurmatlashini, ibodatxonalarda alohida o'rinda o'tirishni, ziyofatlardami to'rda o'tirishni yaxshi ko'radi. Ular tul ayollardan nap elib, ularning mol-mulkini yavilib, ondan attay boshqaga ko'rsin deb uzundan uzun duo qiladi. Ular jazman texmu qattiq jazoga tortildi." Hazreti Ayso markaziy ibodatxonadagi iyoni yig'ildigan joyning oldida o'tirib, o'z iyonlarini tashlayotgan jamoatga qarab turadi. Nurg'un boylar sanduqqa xeyli ko'p pul tashildi. Bir kambag'al tul ayolmi kelib, bir necha tilla qimmatidagi 2 tangini tashildi. Hazreti Ayso shogirdlarini yeniga chaqirib, ularga mundaq dedi: "Bilib qo'yinglarki, bu nomrod tul ayolning iyonisi Xudoning nazarida hammalarninkidan ko'p. Chunki boshqalar o'zlarining oshqan boyliqlaridan iyona qildi. Lekin bu ayol nomrod ruhliq, o'zining bor yo'qini, tirikchilik qildigan hamma narsasini iyona qildi."